Bizda yoz beqiyos aksiyasi davom etmoqda. Yurtimiz mustaqilligining chorak asr yoshini munosib qarshilash maqsadida tashkil etilgan ushbu aksiya O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi, Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati, Mening yurtim telekanali, Sevimli TV.uz onlayn internet kanali hamda Darakchi gazetasi hamkorligida o'tkazilmoqda. Aksiya jarayoniga oid eng so'nggi tafsilotlar muxbirimiz Fatima Qo'chqorova reportajida. Efirlarimiz orqali bizda yoz beqiyos aksiyasining kundalik yangiliklari berib borilmoqda. Unda telejurnalist Parviz Fatoyev taniqli san'atkorlar bilan birga kelayotgan ijodiy ishlarni sharhlaydi. Bizda yoz beqiyos aksiyasining ilk kundaligi e'tiboringiz markazida. Aksiyada ilk mehmon sifatida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzat Ibragimov ishtirok etgan edi. Dasturning kuni kecha tasvirga olingan navbatdagi sonida esa Nihol davlat mukofoti sovrindori. E'tirof 2015 taqdirlash marosimining eng yaxshi ayol xonandasi nominatsiyasi g'olibi Malika Egamberdiyeva qatnashdi. Bu sovg'amiz bilan men o'ylaymanki, yoz mavsumingiz juda ham go'zal hamda maroqli. Yurtimizga o'z muhabbatimizni 25 raqam orqali izhor qilamiz. Shu maqsad ostida birlashgan yurtdoshlarimiz soni bugungacha 2000 taga yetdi. Sovg'alar esa kutilgandan-da ko'p. Albatta, har bir munosib ishga darakchi o'z sovg'alarini ulashmoqda. 15 ta planshet hamda orzuingizdagi televizorlar sizni uzoq kuttirmaydi. Qaytgancha, bizda yoz beqiyos aksiyasiga kelib tushayotgan videolar soni ham tobora ortmoqda. Bunda Bunyodkor yoshlar teleklubi a'zolari juda faol. Aksiya yangiliklari sevimli telekanalingiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Ular orasida esa aynan sizning ham ijodiy ishlaringiz o'rin olsa ajab emas. Bizda yoz beqiyos.